AQSh siyosiy rahbariyati Ukrainadagi urush voqealarining ruscha talqiniga quloq tutmoqda. Bu haqida Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 13-aprel kuni e'lon qilingan Amerikaning CBC telekanaliga bergan intervyusida aytib o'tdi. Menimcha, afsuski AQShda rus talqini ustunlik qiladi. Qanday qilib bizning qurbonlarimiz va azoblarimiz guvohi bo'lasiz. Ruslar nima qilayotganini tushunasiz va shu bilan birga ular bosqinchilar emasligiga, bu urushni ular boshlamaganiga ishonasizmi? Bu Rossiyaning axborot siyosatining Amerikaga, AQSh siyosatiga va amerikalik siyosatchilarga katta ta'siridan dalolat beradi. Prezident Tramp kuchli davlatning kuchli prezidenti sifatida Ukraina tomonida bo'lishi kerak. Menimcha Amerikaning betaraf bo'lishini istash noto'g'ri, deydi Ukraina prezidenti. Zelenskiy AQSh prezidenti Donald Trampga Ukrainaga kelishni taklif qilganini tasdiqladi. Keling va odamlarni, tinch aholini, askarlarni, shifoxonalarni, cherkovlar, o'lgan yoki yaralangan bolalarni ko'ring, dedi u. Ukraina prezidenti AQSh jurnalistlari bilan birgalikda yaqinda Rossiya raketasi zarbasi oqibatida 20 kishi, jumladan 9 bola halok bo'lgan Krivoy Rog shahridagi bolalar o'yingohiga tashrif buyurdi. Suhbatning o'zi shahar maktablaridan biridagi bomba panasida bo'lib o'tdi. U yerda darslar uchun sinf xonasi tashkil etilgan. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Krivoy Rogga hujum Rossiyaga ishona olmasligini anglatadi. Bu biz Rossiya bilan muzokaralarga ishona olmasligimizni anglatadi. Xalqimiz eng yuqori tovonni to'lamoqda. Narx yuqoriroq bo'lishi mumkin emas. Biz bor pulimizni berdik. Moliyaviy jihatdan bor narsamiz. Lekin eng muhimi biz xalqimizning hayotini berdik, dedi u. Zelenskiyning ishonchi komilki, Rossiya prezidenti Vladimir Putin nafaqat Ukrainani, balki boshqa davlatlarni ham egallab olmoqchi. Qat'iy turmasak, u davom etadi. Bu shunchaki bo'sh taxmin emas, tahdid haqiqat. Putinning asosiy maqsadi Rossiya imperiyasini jonlantirish va hozir NATO himoyasida bo'lgan hududlarni qaytarib olish. Bularning barchasini inobatga olgan holda bu jahon urushiga aylanib ketishi mumkinligiga ishonaman, deydi prezident Zelenskiy.